Pizza haqida qiziqarli faktlar. Bugungi kunda turli tuman yeguliklar va tez pishar ovqatlar keng ommalashgan. Barchaga birdek yoqib ulgurgan pizza haqida aytmasak ham bo'ladi. Pizza haqidagi qiziqarli ma'lumotlar sizlar bilan bo'lishmoqchimiz. Pizza Hut pizza tarmog'i 1994-yilda onlayn pizza buyurtma qilish taklif qila boshladi. Avstraliyadagi katta pizza taxminan 28 cm, AQShdagi o'rtacha pizzadan kichik. AQShning o'rtacha pizzasi kattaligi 30 cm. Pizzaning narxi 50 yil mobaynida New York metrosidagi yo'l haqi narxi bilan bir xil edi. Iqtisodchilar buni pizza prinsipi deb atashadi. 2001-yilda Pizza Hut pizza tarmog'i xalqaro kosmik stansiyasiga pizza yetkazib berishni tashkillashtirgan. Ular pizza yetkazib berishni 1 million dollarga tushgan bo'lishiga qaramay, bu ular uchun yaxshigina reklama bo'lgan. 1993-yilda Domino pizzeriyasi biz 30 daqiqadan kamroq vaqt ichida pizza yetkazib berilishini kafolatlaymiz. Tamoyilni bekor qildi, chunki ularning haydovchilari ko'pincha pizza yetkazib berishga shoshilish tufayli baxtsiz hodisalarga sabab bo'lishgan. 2012-yilda hakerlardan tashkil topgan guruhi Papa John pizza tarmog'i veb-sahifasi bloklab qo'yilgan. Boisi esa ularning buyurtma qilgan pizzalari 2 soatdan so'ng yetkazib berilgan edi. Amerikada sekundiga 150 bo'lak pizza sotiladi. Pizzani muzlatishga ixtisoslashtirilgan birinchi kompaniyalardan biri Pizza familiyali oila tomonidan boshqariladi. Bir paytlar Lady Gaga o'zining konsertini navbat bo'lib kutayotgan muxlislar uchun 1000 dollarlik pizza sotib olgan edi. 2004-yilda Pizza Hut pizza tarmog'i haydovchi ekspeditorining jinoyatchini otib tashlagan uchun ishdan bo'shatib yuborishgan. Pizza ko'rinishiga ega bo'lgan va uning ifo tarqalib turadigan DVD disk mavjud. Amerikadagi eng katta pizza tarmog'i Pizza Domino va Pizza tezlarining oralig'i atigi 18 milni tashkil etadi. Nyu-Yorkdagi bir pizza mazasida toza havoning o'ziga xos ta'mini sezasiz. Alaskadagi pizzeriya samolyotni orqali pizzani yetkazib berishadi. 1995-yilda pizza kuryeri Toriq Xamisa 14 yoshli to'da a'zosi tomonidan o'ldirilgan. Jabrlanuvchining otasi mahbusning bobosiga murojaat qildi va ular til topishdilar. Shundan so'ng 2 yoshlar bilan loyihani boshlashdi va loyiha 150 ming dollarni jamlay oldi. Gavayi pizzasi ilk bor Kanadada yaratilgan. Bitcoinning ilk tranzaksiyasi pizza xaridiga mo'ljallangan edi. Kambodjada ko'plab pizza tarmog'i baxtli pizzani taklif etishadi. Ushbu pizzada ko'plab marixuanaga ega. Kaliforniyadagi bir kishi pizza bo'ragini o'g'irlagani uchun 25 yilga qamalgan.